va ashuro kunida ya'ni payg'ambar alayhissalom man ayalihi deb keladi kim ahli ayoliga agar kengchilikni yaratsa Ta alloh taolo yil bo'yi unga kengchilikni ato qiladi degan muborak hadislari keltiriladi buni ulamolar o'sha sadab solihin zotlar o'zlarini hayotlarida shu kunda ro'zg'orni kengchilik qilib yil bo'yi kengchilikni his qilganliklarini o'zlarini so'zlari bilan aytganlar aynan mana shu holatni biz o'zimiz ham hayotda e, tajribada o'tkazdik bu juda ham keng e, manfaatli narsa mana shu muharram oyining o'ninchi kunida ro'zg'or qilib farzandimizga bola chaqamizga ul'ur narsa olib yoki yeyish ichishga ro'zg'orimizni but qilib qo'yadigan bo'lsak yil bo'yi alloh taolo barakani yog'dirib qo'yishligi haqida demak ma'lumotlar bor